Birodar, siz ayolingizni boshqani ayoliga taqqoslab yuraverasiz. Ayolingiz sizni boshqani eriga taqqoslab yuraveradi. Uni ayoli qo'li shirin ekan, uni ayoli chiroyli ekan, uni ayolining qo'lini shirinligini qayerdan bilasiz? Chiroyliligini qayerdan bilasiz? Ishingiz nima boshqani ayoli bilan? Boshqani qizi bilan sizning ishingiz nima? Ayolingizni boshqani eri, falonni akasi bilan ishi nima? Agar iymon bo'lmasa, boshqalarni surishtirib, boshqalar haqida ma'lumotlar olib yurib hayotingizni bulg'ab yuraverasiz. Bor narsangiz ham sizni ko'zingizga tatimaydi. Shuning uchun boridan qanoat qiling. Boricha yashang. Alloh sizga yaxshilik bersin. Tamom. Ayolingizga va o'zingizga shunchalik iymon va sadoqat beringki, boshqalar bilan o'zini taqqoslamasin. Nega? Boshqalar bilan o'zimizni dunyo jihatdan taqqoslaymiz u din jihatdan nega taqqoslamaymiz? Qoriya onalarimiz, qoriya opa-singillarimiz, qoriya ukalarimiz yo'qmi? Bor-ku. Bizni ayollarimiz Qur'onni yaqiniga ham bora olmaydi-ku. Lekin tillo bersa tillo berishimiz kerak. Ular Qur'on o'qisa mayli. Ular 5 mahal namozni o'qib tahajjudlarda bedor turib Qur'on tilovat qilsalar mayli. Uni bir hech bir ahamiyatli joyi yo'q-ku. Lekin to'yda kiygan yangi kiyimlardan bu kishi ham kiyimchilari kerak. Qanday bo'ladi bu joyda? Ayollarimizga shunga yarasha salohiyat va fahm va farosatni o'rgatib qo'ying. To'g'inki ayollarimiz salohiyatli bo'lsin. Ikkita bola bo'lgandan keyin ajrashamanni olsa yoki farosat va ibodatni tushunmasa, jamiyat buziladi-da.